So'nggi yillarda respublika iqtisodiyoti tarmoqlari va ijtimoiy sohani innovatsion rivojlantirish, ilm-fan va ilmiy faoliyatni har tomonlama qo'llab-quvvatlash hamda natijadorligini oshirish bo'yicha aniq maqsadga yo'naltirilgan chora-tadbirlar amalga oshirildi. Respublikaning innovatsiyalar sohasidagi global reytingidagi ilg'or mamlakatlar ro'yxatiga kiritishga qaratilgan strategik dastur tasdiqlandi. İlmiy loyihalarni moliyalashtirishning yangi mexanizmlari joriy etildi. Ilm-fan sohasida yuqori malakali kadrlarni moliyaviy rag'batlantirish uchun qo'shimcha shart-sharoitlar yaratildi. Poytaxtimizda O'zbekiston Respublikasi prezidentining iqtisodiyot tarmoqlari va sohalariga innovatsiyalarni joriy etish mexanizmlarini takomillashtirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarori ijrosini ta'minlash maqsadida yangi ilmiy ishlanmalar ko'rgazmasi tashkil etildi. Unda Vazirlar Mahkamasi, manfaatdor vazirlik va idoralarning mas'ul rahbarlari va xodimlari, olim va mutaxassislar, yangi ishlanmalarni joriy etishdan manfaatdor bo'lgan iqtisodiyot tarmoqlari hamda ijtimoiy soha vakillari ishtirok etdi. Batafsil Nozimjon Teshayev lavhasida. Uning qo'ng'izi, ya'ni qurt hisoblanadi, termobullar hisoblanadi. Bu yo'q, chaqmaydi, oddiy. Bu oddiy sharoitda ko'paytirish mumkin. Baliqlar uchun oziqa sifatida beriladi. Bugun Innovatsion rivojlanish vazirligi har bir yangi g'oyani qo'llab-quvvatlamoqda va davlat byudjetidan yetarli mablag' ajratmoqda. Baliqchilik ko'llarida tabiiy oziqa yemi sifatida Chlorella vulgaris SP kishtamidan foydalanyapmiz. Qancha summa ajratilgan? Bu bo'yicha dastlab birinchi harakat qilganimizda 300 million so'm ajratilgandi. Aynan 300 million so'mda hisobidan, demak, buni to'laqonli biokimyoviy analizlari va baliqlarga nisbatan qanday ta'sir ko'rsatishini o'rganib chiqdik. Kuni kecha o'zgacha dizaynda qurilgan Innovatsion rivojlanish vazirligi binosida olim va mutaxassislarning 2021 yilda tayyorlagan ilmiy loyihalar ko'rgazmasi bo'lib o'tdi. Orxideya gulini Namangan sharoitida noyob orxideya gulini ko'paytirish texnologiyasi bo'yicha loyiha yutdim va hozirgi kunda juda ko'p davlatlar bilan hamkorlik qilyapmiz. Malayziya, Turkiya, Gollandiya hamda Belarusiya davlatlari bilan hamkorlik qilyapmiz. Albatta, chet el standartiga mos ravishda orxideya gulini ko'paytirish bo'yicha ilmiy loyiha ishlab chiqdik hamda bu bo'yicha laboratoriya yaratish rejasidamiz. Dunyo standartlariga mos orxideya guli yetishtiriladi. Ana shu orxideya chet eldan hozir biz valyuta hisobiga 200 300 400 ming so'm har holda 1 milliongacha olib kelinadi. Hozirgi kunda biz shu 50 ming so'mga tushirish bo'yicha ilmiy tadqiqot rejamizni tuzganmiz. Endilikda iqtisodiyot tarmoqlari korxonalari yangi ilmiy ishlanma va texnologiyalarga bo'lgan buyurtmalarni Innovatsion rivojlanish vazirligi tomonidan ishlab chiqilgan elektron platforma orqali interaktiv shaklda taqdim etishlari mumkin. 2017 yilda shu 2000 ga yaqin loyihalar berilgan. O'rtacha loyihani moliyalashtirish hajmi 80 milyondan 150 milyon so'mgacha. Va qarasangiz, hammasi demak 80% demak oyliklarga qilingan, 20% endi bilmaymiz, hattoki moddiy texnik bazaga hech narsa yo'naltirilmagan. Bilasizmi, ba'zi loyihalarni egasi ham bo'lmagan. Men sizga o'zini aytaman, so'rasak egasi yo'q. Endi yangi berilgan loyihalar endi boshlanishi 2017 yilda ikkita yo'l turardi. Bularni hammasini yo'qotib, orqaga qaytarib yangitdan bu pulni ishlataylikmi? Yoki hozir buni ham beraylikda endi biz hali o'zimiz ham tayyorgarlik qilaylikmi? Buni birdaniga qilib bo'lmaydi. Agar o'sha paytida buni hammasini yopib qo'yib bo'ldi, bo'lmaydi, yo'q, noto'g'ri qilgan ekansizlar desak, hamma oyliksiz qolib ketardi. Butun hamjamiyat o'sha paytida grantni oylikda o'tirardi. O'zi olimlar shu oyligi uchungina grant olgan. Shuning uchun hammasini kelib chiqib, qanchadir javobgarlikni ham bo'ynimizga olib, bunga tegmadik. Mana 2017 yildan 2020 yilgacha bu loyihalar 3 yillik loyihalar davom etdi. Lekin shu 3 yil davomida biz mana shu tizimdan to'la voz kechdik. Endi shakllantiradigan loyihalar ro'yxati tasdiqlangan. Hammasini bu albatta uni monitoring qildik, joy-joyiga qo'ydik, o'sha loyihalar bilan ishlashni ham tizimni yo'lga qo'ydik. Lekin yangi tizim qildikki, birinchi o'rinda ilmiy kengashlarni tikladik. Bu kun Nozimjon Teshayev, Doniyor Usmonov, Toshkent.